xomashyo to'g'risida gapiradigan bo'lsak PVX profillari deganda ya'ni asosiy tarkibida PVX, ya'ni polivinil polirid polimeri bo'lgani uchun PVX profillari deb ataladi ammo faqatgina pvh xomashyosi ishlatilmaydi profillarimiz iqlimga bardoshli bo'lish uchun biz xohlagan iste'molchilar talablaridagi barcha sifatlarni berish uchun biz bu xomashyolarimiz tarkibiga bir qancha qo'shimcha Uh, kimyoviy moddalar qo'shamiz misol uchun uh, aynan asosiy tarkibda xlorid bo'lsa quyoshda uh, iqlimga bardoshliligini oshirish uchun ishlab chiqarish jarayonida o'zini uh, termostatik holatini saqlash uchun stabilizatorlardan foydalanamiz va uh, zarqga chidamliligini oshirish uchun uh, modifikatorlardan maxsus akril uh, asosli modifikatorlardan foydalanamiz va profillarimiz bilasiz oq va boshqa ranglarda bo'ladi oqligini ta'minlash uchun dioksid titan foydalanamiz mana shu xomashyolarimizni eng sifatli va eng ishonchli bo'lgan dunyoning eng xomashyo ishlab chiqaruvchi korxonalari kompaniyalari bilan hamkorlikda ishlaymiz va ulardan xomashyolarni shu vaqtgacha olib kelamiz aynan shu laboratoriyada bizning ishonchli bo'lgan hamkorlarimiz tomonidan jo'natilgan xomashyolarni входной kontrol ya'ni kirish tekshiruv nazoratlari olib boriladi misol uchun mana hozirgi e, ko'rib turishimiz mumkin aynan hozir xomashyo kirib kelgan korxona omboriga qizlarimiz bundan namunalar olib laboratoriya tekshiruvlarini o'tkazishmoqda misol uchun e, xomashyoni namlik miqdori issiqlikda e, bilamiz termostatik e, bardoshligini tekshirish uchun maxsus issiqlik e, e, tekshiruv anjomlari yordamida e, bularning sifatini olib boriladi tekshiruvlari faqatgina shu входной kontrol ya'ni kirish tekshiruvlariga e, muvofiq bo'lgan xomashyolargina ishlab chiqarish jarayoniga ruxsat etiladi endi mana hozir aynan tahlil jarayonida xomashyoda qandaydir kamchilik kuzatilsa yoki talab me'yorlariga javob bermasaunda bunda qanday ish tutiladi mana shunday holatlar bo'lmasligi uchun laboratoriyamizda to'xtovsiz tekshiruvlar yo'lga qo'yilgan va albatta zaruriy jihozlar bilan ta'minlangan mana shunday holatlar bo'lib qolsagina standart talablariga ko'ra buni jarayonda ishlab chiqarish uchun ruxsat etilmaydi kirmaydi kirmaydiodi omborda ki, qoladi maxsus belgilangan joylarimiz bor ana o'sha yerda ishlab chiqarishdanga ruxsat etilmaydi va ishlab chiqaruvchiga bu haqida ma'lumot beriladi lekin uh, boya aytib o'tganimdek ishlab chiqaruvchi uh, hamkorlarimizni xomashyo ishlab chiqaruvchilar tomonidan sifatli bo'lgani uchun ishonchli yillar davomida va dunyodagi eng sifatli bo'lgan xomashyolr uh, ishlab chiqaruvchilar bo'lgani uchun bunday e holatlar bizda kuzatilmagan lekin bo'lsa siz aytib o'tganingizdek o'sha jarayonlarda albatta qo'llaniladi uh, demak hali bu tajribangizda kuzatilmagan xomashyo yetkazib beruvchi tomonidan talabga javob bermaydigan mahsulot kelishi endi yani bu sifat degani bu qat'iy nazorat bor degani shu ma'noda sifat sertifikatlari haqida ham to'xtalib o'tsangiz albatta sifat sifatda gap ketganda korxonamizda sifat nazorati yo'lga qo'yilgan mahsulotimizni sifatini doimiy ravishda tekshirib o'tamiz bundan tashqari mahsulotimizni sifatiga talabga javob berish uchun maxsus organlar tomonidan sifat, eh, eh, sifat muvofiqlik sertifikatlariga egamiz gigiyenik sertifikatlarimiz mavjud va xalqaro standart iso 9001 ming sertifikatini ham qo'lga kiritganmiz tushunarli endi bevosita ishlab chiqarish jarayoniga iansak albatta